Boqilmagan. Pasport oldingmi molga? Yo'q, molga ololmayman, pasport endi olamiz nasib bo'lsa. Hokim buva. Nima uchun olmading? Hokim buva, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Rahmat. Nimaga olmagan pasport? Yaqinga olamiz, yaqinga olamiz. G'unojinchaga, buqachaga olamiz yaqinga. Buni yozish kerak, yozamiz. Yozmang, nimani yozyapsiz? Yozamiz. Так, bu yoqlar yig'ishtirilmagan. Mana tandirxonasi bor ekan, mana tandirni usti yopilmagan. Usti ham yopilmagan, toza ham emas. Toza qilamiz nasib bo'lsa, hokim. Bu yoq tikonlar nimaga chopilmagan? Tikonlar. Chopamiz. Bera keling. Buni yoz. Chopamiz, chopamiz nasib bo'lsa zo'r. Yoz, beramiz. hammasini yoz. Yoz. Molga suv berilmagan mana. Men o'z beraman suv molga. Molga suv berilmagan. Bu oftobga bog'lab qo'ygan buni, qarang. Ya, so'yaga olamiz o'zi. Hokim buva olamiz. Nima muammo bo'lmaydi u. Так, keyin Mana hovliga suvlarni sepib qo'y. nimaga kravat qo'ymadingizlar bu yoqqa? Kravat aka yaqin olamiz nasib bo'lsa. Hokim buva endi tashabbus qilib bir projasalar. Hokim buvani uyini ko'rdingizlarmi sizlar? Yo'q, lekin Ha? ko'rganimiz yo'q. Ko'rganlaringiz yo'qmi? Yo'q. Olib borib ko'rsataymi? Uyingizni ko'rsak bo'ladi. Jannat qasr qilib tashlaganlar, bilasizmi? Qilamiz biz ham. Nima bir xil emas hokim buva bilan uylaringiz. Hay endi pulda pul hammasi o'ylaysiz. Davay hammasini yoz. Buni yozamiz. Yozmang iltimos. Nima qilmang, Spalli yozmanglar. divanga kiramiz endi. Yo'q, Spalliga uyga kiramiz. xotinim yotibdi-da. Kirmanglar iltimos, hokim buva kirmasin ayting. U yoqqa Kirish kerak, kirish kerak. Kirib u yoq bu yoqni ko'rish Ha, kerak. vannani ko'rish kerak, yur. Man aka bo'lmaydi unay. Hamma yoq dabdala bo'lib yotibdi-da. Bo'lmaydi. Uy Yur. tekshirmaysiz, kirib endi. Yur, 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 yuring. Hokim buva ko'ramiz uni. Yo'q, kirmanglar uylar. Odam bu. Ey. Kirmanglar beri. Dokumentlar to'xtang. Dokumentlar ko'rsatinglar. Qo'ling to'rt. Ey. Dokumentimiz mana dokument. Kim bu odam? Hokim buva-ku. Ey. O'tirma buni. Boshliq. Och, tanishtiring o'zingizni. Hokim ham bilmaysanmi? Yangi hokimmi? Shahar hokimi. Uyni kirib tekshirishi mumkinmi? Mumkin, to'xtang. Buni qarang. Mana dabdala bo'lib yotibdi. Buni qarang. Nimaga bu yerda kafel qilinmagan bu yer? Qilamiz yaqinda. Pechka eski. Nimaga pechkalar eski hammasi? Yangi qilamiz o'zi. Davay Sandiq ham eski, buni qara. hammasini Yangi yoz. qilish kerak buni. Hammasini yoz, hammasini. Gilamni qarang, gilamni. Yo, yozmanglar, iltimos endi. Yozish kerak, hammasini yozamiz. Patologiya yo'q. Patologni qarang, patolog. Natijada qilmagansiz buni. Siz kimsiz yozyapsan bu narsani? Kimsiz? Hokimmiz, hokimning yordamchisiman men. Yuring. Nimaga bu yerlar bir remont bo'lmagan, molxona yo'q. Molxona qilmadingmi? Taxlaymiz nasib bo'lsa. Qachon? Hozir agar 2 kun muhlat beramiz, 2 kun ichida bu ko'rsatgan narsalarimizni qilmasang, mana o'tlarni o'rib, mamutlarni remont qilmasang, eshigingni ustiga sharmanda uy deb yozib ketamiz. Yo'q, ey, unay qilmanglar, men taxlayman hammasini nasib bo'lsa. Qilasanmi? Ha. Buni qara, shipram yo'q ekan-ku. Shipram yo'q. Ey.